Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bu Nizom Gamer kanali, do'stlar. Bugun Obidjon Nasriddinov YouTube kanalidagi maktab forma videosini reaksiya qilamiz. Nimaga qilamiz debman, chunki men bir o'zim emas. Jandal bilan Semi ham bor, mana yonimda turibdi deb hazillashdim. Mana singlim yo'q. Hammaga salom. Xo'p, ikkalamiz reaksiya qilamiz. Agar yaxshilab joylashib olgan bo'lsanglar, men bugungi videoni boshladim. Do'stlar, mana. Qotyapti. Bo'ldi, tilla qizim, paxta qo'yavermang, maktabga. Taxta qo'yavermang, taxta qo'yavermang. Nima olish kerak? Dadajon, menga planshet, kompyuter, elektron doska, naushnik, telefon kerak. Maktabga telefon kerak ekan. Texnologiya. Naushnik. Yo, siz o'qishga bormoqchimisiz yo texnika magazini ochmoqchimisiz, qizim? Olmasangiz maktabga bormayman. Chiroyi o'zimda qo'yakchilar tezda senga o'xshagan. Hamma narsaga men aybdorman. Maktab bozorini men siqibsizlar. Hey, meni vaqtimda hammasi qanday oson edi. Ha, bozordamiz. Ya, ayol, to'rt xil rang chisillar ruchka bor ekan, shundan obiring. Zo'r ekan bolam, lekin to'rtta zapas bilan oddiy shishali ruchka olamiz, bir yil ishlatasan. Endi menga Zara'dan kofta, Gucci'dan sumka, Chanel'dan parfyum olib berasiz. Zara, Gucci, Gucci. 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 Gucci qilaman. Gijja dedi. Aka, mana ko'ylaklarni kechki bozor qanchaga berasiz? 8000 bering. Oho! Ya, jerga uravermang, jerga uravermang. Sen aralashma. 1300 so'm bersam bo'ladimi? Adda, bu kiyim menga ozgina katta. Bechoraga o'xshab mana qo'yardi, do'stlar. Bechoraga o'xshab, просто bechoraga o'xshab. Tun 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 Sen tun. aralashma. 1300 Qaranglar, so'm qaranglar. bersam bo'ladimi? Bechora. Turishni qaranglar. Adda, bu kiyim menga ozgina katta. Yo'q, el mobli qilib keldi, qizim. Voy, kiyim qulay bo'lmasa, bilim olishimga xalaqit qiladi, adda. Ha, yo'q, kiyimda ham bilimga aloqasi bormi? Bilmagan Men ham bilmagan ekanman. Mana. ekanmiz. Yana yarashdi. E, bu ko'ylak dadamga ham katta kelar-ku. Dadamga ham katta keladi. Hech balo qilmaydi. Keyingi yil ham kiyasan. Endi menga Spotify Bizda ham shunaqa oyim shunaqa. Eng katta. Mana qo'lim bo'lsa, mana shundaylik katta. Mana shu yerdan keyin tugaydi. Meni ham Oq ko'ylak. krossovkamni. Katta, mana shu web kamerada keladida. Mana shunday keladi. 32 razmerim edi. 35 olgan. Forma berasiz, faqat originaldan. Voy, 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 hozir milliy bolalar kiyimda originalni biladi. Biz aytamiz, Original. Ayam bet qarasa bo'ldi dedi. Shuni o'zi kiyimda originali edi. Aya, birdan menga kurtka bilan dublen kiyman, biling. E, to'g'ri, lekin o'tgan kiysa ham yaxshi turib, hali ancha kiysa bo'ladi. Jiring gazvada ham kerak emas, mayli, aya. Hammasini olib bermadingiz. Ha, endi pulim yetmay qoldi-da, qizim. Ha, qanday bo'ldi? Tushunarli. Sizda Uzum karta bormi? Bor. Unda yechim bor. Ayni paytda Uzum Marketda maktab formasi va o'quv qurollari uchun chegirmalar bor. Uzum karta bilan Uzum kartani o'tkazib yuboramiz. Uzum Marketdan xohlagan narsani tanlaymiz. Uzum karta bor. Chegirma bor. Voy, ovqatim kuyib ketdi. Ovqat kuygan bor. Ey, kuchi. Shu gapni yaxshi ko'raman. Sizlarda forma qilish qanaqa bo'lgan? Menda yaxshi bo'lgan. 4 soat yarmarkani aylanganmiz. Da. Menga ham. Do'stlar, bugun tilla qizim bilan maktab forma qildik. Qalay, kiyimcha yarashibmi? Sizlar davrlaringizda, bizlar davrlarda 4 razmer katta bo'ldik, unaqasini olmadik, lop loyig'idan oldik. Maktab forma Shu joyni o'tkazib yuboramiz. Like boss deydi-yu shunaqa joyda. Qanday? Yarashibmi, xudoqaylar? Yozni chillasida shuba nima kerak yo? Tushunmadim, dadajon. Ha, bo'ldi, men shu orzuyimdagidek kuyov zarpa ololmas ekanman. Nima olmayman. Xuddi anavga o'xshab, Kerak. Kelin. Injiqqa o'xshab. Bekorchi deb aytdingiz, dada endi 10 kun onasilar yuradi. Ortsizcha. E, men qizimni erga beryapmanmi, uylantiryapmanmi? Bu mashinalarni zo'rlig'ini. Mashinani olib berishimiz shartmi, kuyov? E, meni ham yigitlik orzu havaslarim bor, enajon. Endi mashina chi surda, kuyov. Ha, bo'ldi, 25 yil bokirligimni bekorga saqlagan ekanman. O'zi dadam aytuvdi, qadrlanmagan joyda ketdi. Alvido qushim, baq qushing ketdi. Pishiq ekan lekin kuyovim. Pishiq ekan. Yomon pishiq ekan. Da, pishiq, pishiq. Garnitur, spalni, tufli, naski, ich kiyim hammasini oldirdim. Asosiysi qolib ketdi-ku. Просто yashab yursangiz bo'ldi, hech narsa qolgani yo'q, orsizcha. Men sizlarga desizga uyalaman, g'ururim yo'l qo'ymaydi. Nima bo'lmasa mashinangni ham alvida. Bo'ldi. O'zi Javohir o'rtog'imga o'xshab. O'rtog'im. Mayli, mayli. Qo'l tashlab ketadi. bitta buyrak sotgan bo'lsang, uyam olib berish kerak, kuyov. Dadasi qizimiz baxti uchun. Dada! Ha, bitta dommi? Domda yashash meni uruvinimga to'g'ri kelmaydi. Don. Don olib beradimi don? Uchastka qo'y tagidan. Ha, buyraklarim. Amaki maktab forma bering. Ha, sizlar kimsizlar? Tog'am jiyanlarimiz. Biz jiyanlar bo'lamiz. Agar shunga ham forma olib bermasa, mayli, amaki mayli, mayli deb ketadi. Dadajon, uzr, shunaqa nagir bo'lamadi, uyatlang bormi? Uzr, dadajon, forma sorma kerak emas. Ana pulini bering, o'zim olib beraman. Zo'r qilib qo'ydi lekin. Uzr. Men faqat qadrimga achindim, qadrimga, alvido. Mebel, kiyim, uy, mashina, jiyanlarimizga maktab forma yana 10 ta qo'yib bergan bo'lsa, to'yni nimaga buzyapsiz? To'g'ri qo'yabirdi, rahmat. Lekin arqonni abirmadi-ku. Men tushundim, sizlar tushungan bo'lsanglar, like bosinglar. Bu aniq sensan, jo'ra. Nima? Yo'q. Yo'q. Yo'q, meni o'rtog'im. Meni o'rtog'im shu. Men. Shu meni o'rtog'im mana shu video. Akam. Jonim videosi yoqdimi? Unda like va подписка bosinglar. Ha, unda menikiga ham like bosib obuna bo'linglar, iltimos. 15 ta bo'lishimiz kerak. Orzuyim, eng katta orzuyim 100 ta obunachi bo'lish. Agar 150 ta qilib bersanglar zo'rsiz. Gap kelmay qoldi. Menga o'xshar ekan. Gap kelmay qoldi videoni boshida. "A, a" deb. Chiqadi. To'g'rimi, jiyan? Jiyan tog'ingga suyan. Adashsang men o'zim yopib beraman. Tushundingmi? Ayingga aytib qo'y, akka manti qozonimizni qaytarib bersin. Chunki hamshikka o'xshaman. Do'stlar, like bosingizlar, xudo xolasa. Mana shu video tirlatib likelarni и mana shu kanalga подписаться bosib Mana shu kanalga ham nima edi? Obuna Obidjon Nasriddinov kanaliga ham mana pastda turibdi значок i. To'xtanglar. Obidjon Nasriddinov kanaliga ham obuna bo'linglar, mana pastimda turibdi. Obidjon Nasriddinov kanaliga obuna bo'linglar, ham meni ham kanalimga obuna bo'linglar, iltimos 15 ta bo'lishimiz kerak. Bitta obunachi qoldi Ular atigi. millionda mingta bo'lib ketgan. Ha. Hozir ko'rsataman nechta obunachi. Sizlaringiz Do'stlar, ular почти 3 millionta mana shu kanal, mana shu полный mana shu kanal 3 millionta почти. Mana 2 million 8 mana. Hozir. Mana shuncha obunachida. Shuning uchun bizga ham shunaqa bo'lish uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hamma video qo'shganda 55 ta просмотр bo'lyapti do'stlar. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Menda ham ko'p obunachi bo'ling orzu qilaman, lekin o'sha orzumni bajarish uchun sizlar loyiqsizlar. Iltimos like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Yaqinda Lekin tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kunim uchun obuna bo'lsalar, tug'ilgan kunim uchun eng katta sovg'a bo'ladi. Sizlar bilan men Nizom va Dilnura bo'ldik. Sizlar bilan men Nizom Gamer va Dilnura singlim bo'ldik. Hammaga xayr, salomat bo'linglar. Hammaga xayr.